Namanganga kelganmiz. Bu yerda mana olib keling. Bu yerda legendarniy brend qo'chqorimiz. Mana Sanjar akamning qo'rasida 2 yil ishladimi Sanjar aka bu yerda qo'y? Ha, 1 yil, 2 yil ishladi. 2 yil ishladi. 2 yil ishlab, endi Qo'qonga yo'l olyapti. Xudo xolasa, inshaalloh hoji aka barakatli va xayrli bo'lsin. Xudo xolasa. Mana Qo'qonga brend qo'chqorimiz ketdi. Bu yerga endi yangi kirib keldi zot endi. Yangi xon, yangi zot deydi. Almashtirish kerak endi xonni. Bu Daimler qo'chqorda Gold degan qo'zisi. Buni 15 kun bo'ldi videoga chiqaruvdik. Juda ham ko'p muxlislarimiz so'radi mana. Bu qo'zi Sanjar akamga kirib keldi. Brend hoji akamga ketdi vaqti hoji akamga. Hoji akamni ham bitta olgan odamlar, akamni ham bitta akajon. Alloh barakasini bersin. Alloh xayrli qilsin. Xolos aka siz ham baraka. Ha, mana Sanjar akamga ham, hoji akamga ham. Yaxshi niyatda mana oldi. To'g'risida mashalloh deb qo'yasizlar mana qo'ydi ko'rib. Hoji aka qanday bir o'zingiz bir qiziqish bilan oldingizda mana men siz bilan gaplashib turdim ancha. Men buni 3 oy oldin Sanjar akam chaqirganlarida kelib seleksiya qilgan paytimizda buni qizlarini ko'rganmiz. Irg'och so'lovlar. Bir xil tipajda Mashalloh. 20 taga yaqin mevasini ko'rsatishganda o'sha bolalarini ko'rib, qizlarini ko'rib juda ham qattiq bir ishqiboz bo'ldik. Sotmayman deb bir 3-4 oy yurdilar, keyin iltimos qilib Sanjar akam Alloh rozi bo'lsin, mana endi seleksiyani Qo'qonda olib boramiz. Olib boramiz. Ko'paytirib el xalqqa yetkazamiz, xudo xolasa. Albatta. Hali gap aytdingiz-ku siz. Men bitta gapingizga ishqiboz o'rnida hoji akam. Ko'paytirsak shu xalqimiz foydalanadi-yu dedi. Shu xalqimizni har bitta xonadoniga kirib boradi-ku, shuni urug'i dedi 5-6 yilda. To'g'rimi hoji aka? Rahmat avvalo. Yaxshi niyatda olib, yaxshi niyatda ko'paytiryapsiz. Rahmat. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin. Amin, amin, amin. Alloh baraka bersin. Alloh. Daimlerga havas qilib, mana Xudo xolasa havas qildik Kindledan. Daimlerga. Ha. Daimlerga. Mana shu qo'zisini oldik mana. Ko'rganda yurak jizza aytuvdi-da. Ha, siz shuni chiqazganingiz jizza aytdi. Xudoga ming rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mashallah. Bo'ldi dedi. Mana shu Xudo xolasa. O'zi ham gol takanda. Sanjar aka juda ham to'g'ri anaqa qildi aka. Yangi Qon juda ham. Keyin ranglari ham Xudo xolasa oldik o'zi. inshaalloh. Biz kutgan, biz qaragan Asli qo'yar ya. Allohning izni bilan bor o'sha. Xudo xolasa promni qo'shamiz inshaalloh, Alloh ham o'zlarini ko'rsatadi. Inshaalloh. Baraka toping. Alloh xayrli qilsin. Nasib qilsin. Ikkala taraf ham baraka topsin. Amin akalar.